Assalomu alaykum, Tashmebel hurmatli obunachilari, bizani kuzatuvchilarimiz. Biza mega super скидка larni e'lon qildik. Реальный скидка narxlar. Har bitta ko'rayotgan penal komodiylarni narxi 380 dollardan. Доставка miz Toshkent shahar ichida bepul. Mana shu горка ni narxi 430 dollar скидка da. Videoda mebel sifatini unchalik ko'rsatib berolmayotgan bo'lishi mumkin, lekin hayotda judayam chiroyli bu mahsulotlarimiz. Marhamat. Mana hammasi 380 dollardan. Endi yumshoq mebellarimiz уголок 370 dollar, 3 metrli. Тройка divan pufigi bilan 420 dollar. Bu ham 420 dollar, katta divani ikkita kreslosi bilan. Keyingi серый тройка miz 470 dollar. Под TV tumbalarimiz 100 dollardan. Har bittasi, bular ham MDF dan. 320 dollar стенка va ikkita penali. 320 dollar. Stollarimiz 170 dollardan, MDF dan, bular ham to'liq. 170 dollar. Va ushbu спальный garniturimizni narxi 470 dollar. Marhamat, juda ham noodatiy tarzda ishlangan. Трюмо si shkaf ichida. Juda chiroyli. Ushbu уголок 430 dollar доставка si bilan. Kattagina, sizlar buni hajmini qaranglar, qanaqa chiroyli ishlangan. Bu уголок imiz 320 dollar. Endi sal matosi ozgina kirroq bo'lib qolgan lekin. Ikkita kreslo 200 dollar доставка si bilan. Har bittasi 100 dollardan to'g'ri kelyapti. Hozir hattoki 100 dollarga bitta stul ham olasiz. 310 dollar ushbu тройка. Ushbu трюмо komod salkam 2 metrdan oshadi. 90 dollar buni narxi. Утолщённый qilib ishlangan. Va eng asosiysi, ofis mebellarimizga qaranglar, komplekt narxi 330 dollar. Bunga shkafi, ikkita, bitta kichkina, bitta katta stoli, tumbuchkalari kiradi. Qaranglar, 330 dollardan, MDF dan hammasi. Bu stollarimiz toza shpondan ishlangan. Bular 200 dollar. Bitta katta, bitta kichkina stoli 200 dollar доставка si bilan. Va keyingi набор imiz, bu набор imizda shkaf, bitta katta stol, bitta kichkina stol kiradi.